Assalomu alaykum, hurmatli Charovet obunachilari, hurmatli YouTube kanal muxlislari. Bugungi videorolikimiz sizlar bilan xudo xohlasa Body Force preparatini yirik shoxli qoramonlarda, ya'ni buqalarda sinab ko'ramiz va uni o'sha hayvonlarga ta'siri, rivojlanishi, biz umuman nima maqsadda urilishi haqida qisqacha ma'lumot berishga harakat qilib o'tamiz. Body Force preparati 10 gramlik ampulalarda ishlab chiqariladi. Bunu demak o'sha bordoqqa boqiladigan buqalarga hamda boshqa o'sha bordoq uchun maxsus yo'naltirilayotgan boshqa hayvonlarga qo'llash mumkin. Shu ma'noda bilamizki, mayda shoxli o'sha qo'chqorlar uchun ham bemalol qo'llasa bo'ladi. Buni teri ostiga yoki muskul orasiga inyeksiya qilish orqali amalga oshiriladi. Bitta ampulasi 250 kg yoki 300 kg atrofidagi hayvonlarga inyeksiya qilinadi. Mayda shoxli o'sha qo'chqorlar uchun ham shu massa tavsiya etiladi. Bilamizki, buni o'sha demak, homiladorlikning so'nggi davrida umuman homiladorlikka ega bo'lgan hayvonlarga bu preparatni qo'llash tavsiya etilmaydi. Boshqa hayvonlar uchun bu bemalol qo'llash mumkin. Bundan tashqari bu preparat demak o'sha hayvonimiz stressdan olib chiqish, o'sha muskul sistemasining rivojlanishi, ishtahaning ochishi hamda umuman hayvonlarimizda o'sha oqsil sintezi hamda modda almashuv jarayonini kuchaytirish maqsadida ham qo'llash mumkin. Hozir buqamiz mana bu birinchi olishi, xudo xohlasa buni o'sha ikkinchi urilishi 10 yoki 14 kun oraligi bilan ikkinchi marotaba inyeksiya qilinadi. Ko'ramiz, xudo xohlasa ko'p sinab ko'rganmiz. Buni shaxsan mana videorolik davomida ko'ramiz. Hozir ukolni qilaman va o'sha 14 kundan keyin povtor shu jarayonni takroran qo'llaymiz. O'sha o'zgarishi qaysi tomonga o'zgarganligini o'zlaringiz xudo xohlasa guvohi bo'lasizlar. Albatta internet darajasida sizlarga ko'rsatib o'tkazamiz. Unda boshladik. Mabodo sizda ushbu preparatga nisbatan qandaydir qiziqish paydo bo'lsa yoki qandaydir ma'lumot kerak bo'lsa, ekranni ostidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingizni so'rayman. Xoh chorvador, xoh veterinariya mutaxassisi yoki veterinariya aptekasi bilan shug'ullanayotgan barcha o'sha tadbirkorlarni o'sha preparatlarni, demak, qo'llashda hamkorlikka taklif qilib qolamiz. Shu bilan bugungi qisqa metrajli, demak, videorolikimiz shundan iborat edi. Chorovetdan uzoqlashmang, hali qiziqarli mavzular oldinda. Xayr, salomat bo'ling.